Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ushbu videoda men sizlarga kursimizni ichidan ko'rsatib beraman. Kursni siz telefonda o'tishingiz mumkin. Bizda ilovamiz bor. Asosiy bizda mijozlarimiz telefon orqali kursni o'tadi. Xohlasangiz kompyuter yoki notebook orqali o'tishingiz mumkin. Men hozir shu notebook orqali ko'rsataman. Xullas, bizda modullarimiz bor. 0-modul, 1, 2, 3, 4, 5, 6 modul. Bu modullar ochiladi sizni tarifingizga bog'liq. Qanaqa tarif bo'lsa, shunga qarab shuncha modul sizda ochiladi. 0-modul bu kursga tayyorgarlik. Akkauntni nastroyka qilish, Telegram guruhlarimizga qo'shilish, uy vazifalarni tushuntiramiz, qanday uy vazifalarni qilish, sertifikat, natijalar, mana shu hamma narsalar. Keyin birinchi modul bu bizda umumiy nazariya, to есть bu teoriya. Bu fundament. Agar siz investitsiyani noldan boshlaydigan bo'lsangiz, sizga bu albatta ushbu narsa kerak. Lekin agar siz investitsiya bilan shug'ullangan bo'lsangiz ham baribir ham tavsiya qilaman bu modulni polni o'tish. Chunki bitta juda foydali va kerakli ma'lumot berilgan. Keyin broker hisob ochish haqida darslar, tahlil va prognoz haqida, professional daraja haqida. 5-modul bu trading haqida, 6-modul kriptovalyuta haqida. Misol uchun mana 3-modulni aytaylik, masalan ochamiz. Mashta ham mana ko'ryapsiz darslar bor. To есть bu darsda faqat tahlil va prognoz haqida ma'lumotlar berilgan. Biror darsni ochamiz masalan. Mana shu darsni. Darsning ichida mana videolar, havolalar, savollarga javoblar, konspekt, videoni konspektda tekst qilib, kimga tekst bo'yicha qulay bo'lsa, kuratorimiz bilan aloqa, uy vazifalar mana, uy vazifalarni bajarish, uy vazifani bajarasiz, mana odamlarni uy vazifa bajarganlari. Uy vazifa nimaga kerakki? Kuratorlar tekshiramiz bu uy vazifalarni. Чтобы sizda nafaqat bilim bo'lsin, sizda srazu tajriba bo'lsin. Ushbu tajriba orqali siz srazu kursni o'taydigan paytingizda natijaga chiqing deb biza mana shunaqa vazifalar beramiz. Xohlasangiz siz tarif, vazifasizlik tarif olishingiz mumkin. Yana bir misol ko'rsataman. Boshqa moduldagi darsni ochamiz. Aytaylikki, masalan, mana bu darsni. Mana to'sh darslar, videolar, tekst, havolalar, mana shu hamma ma'lumot mana bor. To'sh uy vazifalarni qilib bostirasiz. Kursni tugatganingizdan keyin sizga sertifikat beriladi. Kursimizda kuratorlar bor. Kuratorimizga Telegramga yozishingiz mumkin yoki prямо mana shu yerda turib yozishingiz mumkin. Shuni prямо o'zida savolingiz bo'lsa. Bunda tashqari bizning kursimizda Telegram guruhlar bor. Telegram guruhlar bu ikkita Telegram sizga guruh beriladi. Birinchi Telegram guruhimiz bu guruh chat. Men sizga hozir ko'rsataman ushbu chatimizni. Mana chatimiz, investitsiya chatimiz. Bitta kakras mana jonli efirlar o'tkazamiz. Shu jonli efirlarni zapisi ham bo'ladi, zapisi ham qoladi. Shu jonli efirda kelib savollaringizni berishingiz mumkin. Biza kimdir holatini razbor qilamiz. Qanaqadir darslar bitta bo'ladi. To есть darslar nafaqat mana platformamizda, yana jonli efirdan ham jonli efirlarda o'tadi. Qichqirun jonli efirlar o'tkazamiz. Shu jonli efirlarda darslar ham bo'ladi, savol javoblar ham bo'ladi, просто umumiy общий suhbat bo'ladi.
keyin mana тоже qanaqadir savollar bo'lsa, mana bizada отдельный chatimizda broker hisob haqida отдельный chat, uy vazifalar haqida, natijalar haqida, sayt ilovalar haqida и так далее. O'yinlar, konkurslar o'tkazamiz. Ikkinchi bizning guruhimiz, ikkinchi kanalimiz bu signallar. Signal, prognoz tashlanib turadi bizni talabalarimizga. Har kun tashlanib turadi, qaysi aksiyani olish mumkin, nimani sotish mumkin shunga o'xshagan narsalar. Yana kim kursni olsa, ular mani kitobimga ega bo'lishadi. Menda kitobim bor. Investitsiya muvaffaqiyatli investor degan kitobim. Тоже o'qish mumkin bo'ladi, skachat qilish mumkin bo'ladi. Kursimizda afzalliklari ko'p. Umuman to'liq ma'lumot kursimiz haqida uznetix.com saytimizda ko'rishingiz mumkin yoki menejerlarimizdan so'rashingiz mumkin. Yana qanaqi nima yana kursimizning ichiga kiradi. Yana qanaqi bu video uzun bo'lib ketmasligi uchun men faqat asosiylarini hozir ko'rsatdim. Kutaman sizni aziz do'stlar ushbu kursda. Harakat qilamiz sizni tezroq amaliyotga chiqarish, natijalarga chiqarish va zo'r, foydali bilimlar olishga. Kattakon rahmat. Xayr.